Assalomu alaykum hammaga. Sizlar bilan Zeroz. Bugun mening birinchi survivalim va birinchi survival videom. Bugun birinchi qism. Birinchi qismni olamiz, ya'ni. Birinchi qism juda yaxshi bo'lish uchun like va bilan bosib qo'ying. Tezroq qarish imkoniyati yo'q-da. Bo'lganda yaxshi bo'ladi. Mana do'stlarim bor. Ularni keyingi videolarda agar like bosib qo'llab-quvvatlab tursanglar, chaqiraman. O'ynashga majbur qildiraman. Endi bilmaymiz. Kamera Rich va Javohir deb o'ylayman. Nickname shunaqa deb qo'ygan edi o'zi ikkoyam. Wow. Zombi nizet narsani shabdabdi. Neyse. Bu safar men birinchi survival bo'lgani uchun uncha yaxshi bilmayman, lekin bugungi video juda yaxshi bo'ladi deb o'ylayman. O'zim kameramni to'g'rilab olaman va o'yinda davom etamiz. Video qani? Mana ekan. First person camera. Ana endi juda yaxshi. Bu narsalarni olib ketamiz. Torch. Sandiq ham kerak bo'lishi mumkin. Shuning uchun sandiq bilan olib ketaman. Kerak emas narsalarni tashlab yuboramiz. Bu kerak emas. Yo'q. Keyin bu kerak emas. Bu ham kerak emas, pishilmagan chunki. Omadimiz bor ekan. Chunki bu yerda qo'ylar va sigir. Agar yana ikkita qo'y topib olsak, yotoq yasashimiz mumkin. Va kunni tez o'tkazishimiz mumkin. Buyaki. HP ham olishimiz kerak. Hamma narsadan masallar-yu. Men tashlagan narsalar. Buyaki qo'y. Yoki. Juda yaxshi. Yana bitta qo'y va ish tamom. Bu yerda lekin boshqa qo'y ko'rmadim. Cho'chqa bizning dinimizda harom bo'lgani uchun men unga tegmayman. Omadi bor ekan. Agar sizlar artefakt degan tanisangiz, unga ham like bosib qo'ying. Chunki u juda zo'r videolar chiqaradi. Men uni reklama qilib turganim yo'q. Shunchaki menga yoqadigan youtuberlardan bittasida u ham. Birinchi kunimiz juda ham yomon bo'ladi. Menimcha. Chunki o bittasini topdik. Bugun kun uxlab yuboramiz ekan. Tezroq bermang narsalarimni. Bugungi kunni uxlab yuborsak ham bo'ladi. Qo'yamiz. Crafting table'ni olamiz va bu yerga qo'yamiz. Bu yerdan bo'lsa, karavotga yetmaydi-ku. Men nima yasadim hozir? Qo'yamiz.
Qulayimiz bo'ldi. Birinchi kun. Spawn pointni olamiz şuradan. Va endi surib qolsak ham bo'laveradi. Mana bularni terisini olaylik shunda. Narsa hisob olamiz. Yoki menga teringdan ber. Ter bermadi-ku. Qanday qilib ko'karaman men shunda? Temir ber menga. Teringni ber deyman. Ter bermadi. Nega ter bermaydi? Tosh narsalarni hisoblashimiz kerak, shuning uchun kerak narsalarni olamiz. Tosh kerak. Keyingi videom yoki qanaqadir video chiqarsam bitta qo'shib qo'yaymi? Izohlarda yozib qoldiring. Fikringiz men uchun juda qiziq. Kanalimizda 10 ta obunachi bo'lgani uchun hammangizga rahmat. Podpishka qilib turganlar uchun rahmat. O'zbeklar bir-birini podpishka qilish kerak degan gap bor-ku. Esimda yo'q kim aytgan. Men yaqin orada kompyuterga shuni yuklab olaman. Minecraft. Keyin Minecraft videolar kompyuterda chiqadi. Qachondirda men kompyuterim buzilib qoldi, shuning uchun ta'mirlatgani qo'ygan edik. Ko'p vaqt oladi dedi. Bilmadim. Qancha vaqt oladi? Notebook'im bor, lekin unga Minecraft'ni yuklab bo'lmayapti-da. Eni eng yomon joyi. Endi narsa yasasak bo'ladi. Juda yaxshi. Menga ber. Yana ko'mir topish orzuyim deb yurgandim, lekin topdim. Osonroq bo'ldi o'ylagandim. Odatda ko'mir ko'proq topaman-da men. Men omadim shunchalik pastki, faqatgina ko'mir topib bo'laman. Boshqa hech narsa topolmayman. Bir marta o'zim do'stlar bilan o'ynayotganimda olmos chiqqan edi. Shuning o'rtadan lava kelib qolib qovurib yubordi meni. Shunday omadsizmanki. Shunchalik ham omadsiz bo'lamanmi degandim o'zimga. Yana bitta sigir. Shans bor. Yes. Shans bor deb aytgandim-ku. Bilgandim-da. Shuni. Ikkita chiqdi. Ikkita yasasak bo'ladi. Mana olib ketamiz endi. Bizga armor kerak-ku. Boshqa ilojim yo'q. Armor kerak bo'lsa, yangi versiya shunday joylari ajoyibda. Yangi armor. Simulator. Shunaqa zo'r joy bor. Eng yaqin tomoni shu ko'pirdan armor yasash bo'lgandi menga. Nayzaning ham uncha farqi yo'q menga. Men Minecraftni 6 yoshimdan beri o'ynayman, lekin hech dragongacha bora olmaganman.
do'stlarim ham meni noob deb aytishadi. Ana shu yer menga yoqmaydi. Bir marta borganman. Nezerit armorsiz. Undayam 1 soat ketgan. Dragon kallalarni o'ldirish uchun. O vaqtda do'stlarim chaqirib keyin o'ldirgandik. Dragon do'stlarimni chaqirib keyin u dragonni o'ldirgandik. Men aslida hardcore o'ynab ko'rmaganman. Lekin o'ynab ko'rish niyatim bor. Xudo xohlasa bir 2 marta o'ynab ko'ramiz. Yangi videolarda. Menga ko'mirimni ber. Menga boshqa narsa kerak emas. Nima bo'laveradi? Faqatgina graveldan toshga topganmidir dunyo. Faqatgina gravel emas-ku. Butun dunyo. Nahar. Gravel kerak emas-ku menga. Qo'yib shu yerga. Ovqat pishirib ham olishim kerak ekan. Jonim ketsa qayta regeneratsiya bo'lmaydi. Qolchasa hamma kun deb turibman. Qaniydi bir zo'r qishloqmi shu narsa chiqqanda. El deydimi? Yo'ldan qilib qo'yaylik. Mana bo'ldi. To'xshadi. Ko'mir hozircha bizlarga eng kerakli narsa deb o'ylab turibman. Shuning uchun ko'proq qazib olamiz. Avvalgi videomda ko'rsatganimdek Minecraftga yangi qo'shilgan Nautilus. Ana shu Nautilusga artefakt video chiqargan ekan. Nimaga naqab qoladi menda. Hamma topshiriqlarni bajarish degan videosida artefakt takamiz. Shunaqa Nautilusni qanday qo'lga o'rgatishni ko'rsatgan. Shundan keyin bilib oldim. Ot hozircha kerak emas bizlarga chunki bizlarda temir yo'q. Qo'rqoqlik. Oyey. Menimcha hozir ovqat pishirishni vaqti. Pechka yasaymiz. Pechkani qo'yamiz. Pechkaning ichiga tiqamiz. Ovqatni ham tiqamiz. Shu yerda kutamiz. Kech bo'lguncha hozircha olaman. Teskarasiga qo'yibman. Farq yo'q. Shunga qo'yaman va
Thunderstorm yok ki burada. O'tirganim uchun ekan-ku. O'tirmasligim kerak edi demak. Ovqatimizni yevoramiz. Ko'proq qo'sh. Jonni qo'shmayganda. Konga borsam deyapman. Rostdan ham lekin kon qazish kerak. Tezroq kon qazib kuchayish kerak. Tezroq kuchayib bu videoni ham like'larga to'ldirish kerak. Menga ber buni. Buni yerga qo'y demadim. Mana buni olamiz. Nima bo'ldi hozir? Xato. Va yo'limizda davom etamiz. Menimcha yaxshi bo'ldi bu kun. 2 kun o'ynabmiz. Hozircha o'ynayotganimizga Minecraftning hisobi bo'yicha 2 kun bo'ldi. Men bo'lsa qishloq topishga harakat qilyapman hozircha. Kon topdim. Men chiqay. Bu yerda bizga kerak narsa bo'lsa ketaman. Temir. Xudo xohlasa temir armor o'zimizga yasaymiz. Menimcha. Yes. Nega tusholmayman yerga? Bizga kerak emas narsalarni qo'yib tashlaymiz. Enderman. Qo'yib men yasaveray. Qayiq. Bitta qayazmi? Yes. Enderman. Qanasan? Leo. Qani? Ketib qoldi. Nega shunchalik omadsiz mana ya? Creeper kaç. Kaç yürü canım barcha. Xudo asradi. Kaçıp qoldi degan. Qayoqqa o'tag'izib urmoqchi edim. Creeper akachasi kelib qoldi. Bu yerda mencha yaxshi qiladigan yaxshimi? Undan ko'ra menimcha pushti qo'y chiqib qolsa juda yaxshi bo'lardi. Pushti qo'y hech qachon ko'rmaganman-da men. Hech qanday hamma world'ni tekshirib Witch house. Buyoqqa kel. Men seni o'ldiraman, men kel. Xudoyim, Xudoyim, yo'q, iltimos meni o'ldirma. Iltimos. Bu world tugashini istamayman. Iltimos.
Iltimos, iltimos öldürme. Iltimos. Neyse Nikolay. Xudoga shukr. O'lmadimi? Xudoyimga shukr. Nima? Qizil narsa ko'raylikchi nima ekan? Kerak emas. Shunchaki qo'ziqarni ekan-ku. Nima ekan debman. Olamiz. Shunda jonimiz to'ladi. To'xtashimiz birga. Shu bilan bir video tamom bo'ladi. Tugadi. Deb o'ylayman. Kun bo'libdi. Zombini eshitdim hozir. Zombinin ovozini eshitganday bo'ldim lekin. Cool. Bu videomizdan hozirgi maqsad qishloq topish yoki bir uyda bir uy qurib tunab qolish deb o'ylayman. O'zimga esa farqi yo'q. Telefonda o'ynash qanchalik qiyin. Kompyuter osonroq edi deb o'ylayman. Hozircha shu yerga uy qilib turamiz. Hammaga rahmat tomosha qilganingiz uchun. Bu videomizning birinchi qismi tugadi. Hammaga rahmat. Ikkinchi qismi chiqishini xohlasangizlar videoga like bosing va obuna bo'ling. 12 taga yetganimizda ikkinchi qismini chiqaraman. Xayr.